ovoz berish kuni. 2021 yil 24-oktyabr O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi kuni. Ovoz berish kuni saylov uchastkalari mahalliy vaqt bilan soat 8:00 dan 20:00 gacha o'z faoliyatini olib boradi. Saylovchi saylov byulletenini olgach, uni yashirin ovoz berish kabinasida yoki xonasida to'ldiradi. Saylov byulletenini to'ldirish chog'ida ovoz beruvchi shaxsdan boshqa shaxslarning hozir bo'lishi taqiqlanadi. Saylovchi o'zi yoqlab ovoz berayotgan nomzodning familiyasi ro'parasida o'ng tomonda joylashgan bo'sh kvadratga plus yoki tasdiq belgisi yoxud X belgisini qo'yadi. Ovoz beruvchi to'ldirilgan saylov byulletenini saylov qutisiga tashlaydi. Ayrim saylovchilar sog'lig'ining holatiga yoki boshqa sabablarga ko'ra ovoz berish binosiga kela olmagan hollarda tegishli uchastka saylov komissiyasi ovoz berishni ushbu saylovchilarning iltimosiga binoan ular turgan joyda tashkil etadi. Tegishli komissiyaning kamida 2 nafar a'zosi ko'chma saylov qutisi bilan saylovchining turgan joyiga yuboriladi.